Non olib kelish kerak, ma. Kecha ichib oylik dedim man senga. Начальник, tomog'im og'riyapti, doktorga borib kelay. San chala pala tug'ilmaganmisan, jonimga ham tegding-ku. Tomog'ing og'riyotgan bo'lsa, мороженое ye. Sovuq-ku. Sovuqni sovuq kesadi. Ota bobolarimiz shunaqa qilgan. Yaxshimisan, jo'ra? Мороженое yedimi bu? Ha, yedi. Nima bo'ldi? A, tushundingizmi? Ovozi chiqmayapti. Ha, bu tamom bo'pti, doktorga olib bor, o'lib bo'lib qolmasin yana. Yur, men olib boraman. Yur. Yur, shunga ishonma, shunga, yur. Doktor baribir doktorda otday bo'ldimi? O, menga qara. Ha. San doktorga bording-ku, doktoringdan so'rachi, gemoroyga nima qilsa bo'ladi. Ha, gemoroyga qalampir tiqsin degandi. Ha, bo'pti. Voy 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 voy. Voy Tarzan, nima qilding mana? Achyapti-ku. Yo, jini rostdan tiqibdi. Qoch. Bu yoqqa. Bu yoqqa.